Gözünü yum ve bu dünyanın faniligini öyle. Dünya kimge kaldı? Nece nece sultanlar, alimler, hatta peygamberler ham dünyaya keldiler u akıbet yine ahiretge gittiler. Senen bir gün gelip getesen. Sen ham marhumlar kabi qora tuproqqa aylanasan. Jon berayotganingni ko'z oldingga keltir. Vafot etganingdan keyin yuvib tarab, kafanga o'rashlarini o'yla. Janozangni o'qilishini yo, qora tuproqqa ko'milishingni o'yla. Yer ostiga, ya'ni qabrga amallaringdan boshqa biror narsa olib ketolmasligingni. Munkar va nakir seni so'roqqa tutishlarini. Qabr ba'zilar uchun jahannam qariga, ba'zilar uchun jannat bog'chasiga aylanganini. Keyin qiyomatni. Qabrdan qayta tirilishingni o'yla. Mahshar maydonida insonlar titrab, qaqshab navbat kutayotganlarini. 50 ming yil tik turib, quyoshning jazirama harorati ostida qaro terga botib turganliklarini o'yla. Keyin Alloh taolo azamati va jaloli ila mahkamai kubrosini qurib, bandalarni hisob-kitob qilishini o'yla. Sen ham o'sha hisob-kitob qilinganlar orasida dunyoda qilgan ishlaring uchun javob berasan. Amal daftaring ochiladi. Savoblar, gunohlar bari taroziga qo'yiladi. G'ibatlar, tuhmatlar, yolg'on va nayranglar bir tomonda. Toat va ibodatlar, niyoz va tazarrular, ihson va ezgu amallar bir tomonda. O'sha kun hamma bir-biridan qochadi. Aka-ukadan, otasidan, xotin eridan qochadi. Hammaning ishi boshidan oshib toshadi. Abasa 34-37 oyatlar. Nima uchun qochadi? Haqqini talab qilib qoladi deb qochadi. Unga zulm qilgandir. Haqsizlik qilib qo'ygandir. Mana shu haqqini so'raydi deya qo'rquvdan qochadi. Ushbu hisob kitob maydoni bo'lmiş mahkamai kubroni unutma. O'sha kun insonlar ikki toifaga bo'linadi. Yuzidan nur porlab turgan jannat ahli sevinchidan sirot uzra jannatga uchib o'tadi va abadiy saodatga erishadi. Ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, xayolga kelmagan cheksiz ne'matlarga erishganlarini o'yla. O'sha ondagi sevinch sururni chin ko'ngildan his etishga harakat qil. Ahli jahannamning alamli ahvolini ham unutma. Azob farishtalari insonning soch va oyoqlardan tortib do'zoxga uloqtirishlarini, abadiy olovda yonayotganlarini, terilar shilinganini, qatrondek qorayib ketganini, ammo shunda ham odamning o'lmaganini, yana qaytadan unga yangi teri kiydirilishini o'yla. O'lsalar qutulgan bo'lardilar bu azob uqubatdan. Ammo o'lim qayda? Boz ustiga azob yengillamaydi, balki yanada shiddatlanib yuradi. Ana shunda Parvardigoro, bizni bu yerdan chiqar, dunyoga qaytar. O'zimizni tuzatamiz. Yaxshi ishlar qilamiz. Agar unday qilmasak, zulm qilguvchilardan bo'lamiz. Nima qilsang, o'zing bilasan, dedilar. Shunda Alloh, jiming. So'zlamang deb ularni boshqa gapira olmaydigan holga keltiradi. Ana shu holatni o'yla. Tasavvuf va Nafs tarbiyasi kitobidan xulosa qilaylik, azizlar.